Nima bo'ldi xotin? O'g'il. O'g'il. Gapyo, gapyo sanga. To'rt trimers gaplashdim, bo'l, 222. Ikkita Captiva gaplashdim, bitta Prado gaplashdim. Yetadimi? Yetadi. Ayiqpay hammasi bor. Xotin nima yeging kelyapti? Bedana sho'rva de. 5 ming. Seni yaxshi ko'raman, jonim. Ha, xotin nima bo'ldi? O'g'il. Gapyo, gapyo. Ha, bo'l. Olib chiqishgan Mercedesmi? Mers? Ha, Mers. Shashlik yem kelyapti. Nima kelyapti? Shashlik. Shu shartmi hammasi? Birinchisi yiqiganmiz u. Bo'pti, bo'pti, mayli. Ha, bo'ldi, bo'ldi, hozir olaman. Adasi, bu adasi. Hozir to'xtatdim. Ha. Egze o'g'il bo'ldi. Egze? Ha, yaxshi, yaxshi. Mers chaqirarsiz, olib chiqishga. Mers? Qanaqa Mers? Menga qara, qo'shnimizdan Abdurashdagar yengib o'lgasi bor. O'shanda chiqamiz. Ha, mayli. Menga qara. Xuddi kirgizib yubordim, oxirigacha yomadim. O'shani yeb qo'yarsan? Voy. Alo.